bola huquqlari haqida nimalarni bilasiz? Bola huquqlari juda ko'p, hozir ayniqsa juda ham yangi ko'p huquqlar chiqyapti. Masalan, o'qitishimiz bepulmi, shu bepul anaqa bepul o'qitishimiz. Bola huquqlari haqida ma'lumotga ega emasman. Men ham ma'lumotga ega emasman. Bepul ta'lim olish huquqiga ega. Keyin medical tomonidan bepul emlash olish huquqiga ega. Voy, bilmadim daj. Bepul ta'lim olish huquqiga ega. Bilmayman. Ta'lim olish huquqiga ega bepul, bepul tibbiy yordam olish huquqiga ega. Keyin 18 yil to'lguncha ota-onasini qamrovida bepul ani yashash. Bola huquqlari haqida eshitdim. Avvalo har bir inson yashash huquqiga ega. Bepul ta'lim olish huquqiga ega. Keyin malakali tibbiy nimadan foydalanish huquqiga ega. O'qisin-da huquqlarini o'zini bilsin-da. Siz nimalarni bilasiz bola huquqlari bo'yicha? Bola huquqlarini o'qimaganman lekin. Men avvalo mana shu fursatdan foydalanib bu bolalarimni tabriklayman. Ilohim kelajagi porloq bo'lsin, yaxshi inson bo'lsin, jamiyatimizga ota-onasiga naf tegadigan bir ajoyib inson bo'lsin. Xohlagan joyida o'qish huquqiga ega, yashash huquqiga ega. Bilmadim o'qigan. Bola huquqlari haqida nimalarni bilasiz? Bola huquqlari degan haqida ko'p narsa bilaman. Millatidan qat'iy nazar O'zbekistonda yashayotgan har qanaqa bolani o'sha biz himoya qilishimiz kerak. Bepul ta'lim olish huquqiga ega. Ta'lim olish huquqiga, bepul ta'lim olish huquqiga. O'zbekda o'qish, bepul o'qish, bepul nima bo'ladi? Bepul tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega. Yashash huquqi. Bepul ta'lim olish huquqiga ega. Bilmadim, endi ta'lim olish huquqiga ega, erkin o'zini kasbini tanish huquqiga ega. Ha, bilmayman. Ko'p huquqlarga ega, masalan, bepul ta'lim olish huquqiga ega va boshqa. Qanaqa huquq? Bola huquqlari haqida. Yaxshiman, bilmayman. Bola huquqlari haqida. Xo'p. Shu o'qish. Voy, bilmadim darsa. Menimcha yetarli darajada huquqi bor. 18 yoshgacha ota-onasini qaramog'ida bo'lish huquqiga ega. 18 yoshdan keyin ham agar nogironligi bo'lsa, yana ota-onani qaramog'ida qolishi mumkin.